2 kishilik, 2 qavatlik yurak adyol. Bu adyolimizni nomi yurak adyol. Buni razmeri 2 ga 240 bo'ladi. 2 qavatli. Buni ichida vatin bo'lmaydi. Hech nima bo'lmaydi adyolni o'zida. Ichida hech nima yo'q bo'lgani yaxshi tomoni, kir moshinaga solib bemalol yuvilaveradi. Yuvib ishlatilaveradi. Razmeri katta. Buni покрывал o'rnida ham ishlatsa bo'ladi. Chunki naqshlari chiroyli bo'rtma bo'lib chiqqan. Kimga kerak bo'lsa, mana shu yozib qo'ygan raqamlarimizga bemalol telefon qilib zakaz qilishlari mumkin. Yurak adyolimizni mana bunday havorang sveti ham bor. Yangilik svet xohlaganlar uchun havorang sveti. Buni покрывал o'rniga solib qo'ysa ham bo'ladi. Mana naqshlari ajralib turadi. Mana bu yuracha, mana bu atirgul. 2 qavatlik. Ikkala tomoni ham materiali bir xil, bir tomoni naqshli bo'ladi, bir tomoni однотонный. Lekin mana bu ushlaganlik materiali ikkala tomoni ham bir xil yumshoq material bo'ladi. Yurak adyolimizni upakovkadagi holati mana shu holatda bo'ladi. Upakovkasi ham подарочный, sovg'aga olinsa ham chiroyli sumkada. Bu juda ham sifatli adyol. Buni sovg'aga olinsa ham bo'ladi, o'ziga ishlatishga olinsa ham bo'ladi. Ko'rinishi mana shu holatda. Bu adyolimizni narxi 465 ming so'm.